Mana shu startap loyihalar bilan birgalikda hamma qilayotgan ishimiz ilmga asoslanish kerak. Xatoni ko'p qilamiz. Industriya tanamaymiz. Tadqiqot tanamaymiz. Hali ilmiy ishlarni o'qimaymiz. Rahbarlar faqat nima bo'ldi borib ko'rib kelish bilan kifoyalanadi. Lekin endi bizlar ham asta-sekinlikda ilmga asoslangan biznesni qura boshlashimiz kerak. Asta-sekinlik bilan. Hammani qo'lidan kelmasa ham imkoniyatli bo'lganlar endi baribir ilmga asoslangan biznesga o'tish kerak. Çünkü bu mesele hem de dolzar mesele. Bana rövazlanan devletler fakat 7 ölçü bir mertte kesiyor. İlim gaz olsunlardı, tatkikat kıladı, kim ameliyatı cevap ettiler. İlmiy loyihalarni moliyalashtirish, ilm-fan natijalarining real iqtisodiyot tarmoqlariga joriy etish, ilm bilan tadbirkorlik qilish va buning natijasida real daromad ko'rish orqali tadbirkorlikni rivojlantirish bugungi davrning asosiy talabi. Erkinjon Turdimov tadbirkorlar maslahati jamoatchilik kengashining navbatdagi sayyor yig'ilishida ana shular haqida so'z yuritdi. An'anaviy tarzda o'tkazilayotgan tadbirkorlar maslahati jamoatchilik kengashining navbatdagi yig'ilishi Toyloq tumanidagi Siyob Group ko'p tarmoqli korxonasida bo'lib o'tdi. Unda tashkilotning ishlab chiqarish quvvati va yo'nalishlari haqida yig'ilganlarga ma'lumot berildi. Yig'ilishda shuningdek viloyatning eksport va import ko'rsatkichlari haqida ham so'z yuritildi. Bu jarayonda dunyoning rivojlangan davlatlarining iqtisodiy ko'rsatkichlari va ular qo'lga kiritilayotgan natijalarga ham to'xtalib o'tishdi. Samarqand viloyati iqtisodiy faol, geografik jihatdan ham savdo iqtisodiy yo'nalishda rivojlangan shaharlardan. Shunday ekan, bu imkoniyatlardan foydalangan holda tadbirkorlar ish olib borishi zarurligi ta'kidlandi. Ishtirokchilarga yaqinda tayinlangan viloyat prokurori va soliq boshqarmasi boshlig'i tadbirkorlarga tanishtirilib, ular qonun doirasida har tomonlama ko'mak berishga tayyor ekanliklarini bildirishdi. Kengash yig'ilishida oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar viloyat boshqarmasi tomonidan viloyatimiz oliy ta'lim muassasalari talabalarining tijoratlashtirishga qaratilgan startap loyihalarining taqdimoti o'tkazildi. Tadbirkorlar e'tiboriga uzumlar uchun innovatsion himoya qopi, ikkilamchi mahsulotdan noan'anaviy usulda sariyog' ishlab chiqarish, mahalliy chiqindilardan resinchi art san'ati yordamida yangi mahsulot yaratish, bioprotez mahsulotlarini ishlab chiqarish startap loyihalari havola etildi. Men loyiham asosida 3 nafar ish o'rnini yaratmoqchiman. Ish haqqi fondiga 27 million so'mni tashkil etadi. Loyihamiz nomi bioprotez qo'l. Imkoniyat cheklangan voqealar asosida qo'l oyoqdan ajralgan odamlar uchun robot qo'l oyoqlar yasash hisoblanadi. Made in Samarkand deb nomlanadi. Ya'ni Samarqand viloyatida ishlab chiqarish korxonalari to'g'risida katalog bo'ladi bu. Viloyat rahbari startaplar innovatsiyalarning asosiy manbai bo'lib, nafaqat ilmiy texnika taraqqiyotiga hissa qo'shishni, balki kundalik hayotga yangi mahsulotlar, xizmatlar va texnologiyalarni joriy etishga yordam berishini ta'kidlab o'tdi. Agar startapning tarixiga qarasangiz, Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa shaharlarining o'nlab shaharlari bilan bilaman, startap loyihalari asosida rivojlangan shaharlar, katta yirik biznes yo'q, faqat startap markazlar startup loyihalar, mana shu startup loyihalarni tatbiq etish orqali mana shu shaharlarda ish bilan ta'minlash, odamlarning turmush sharoitini yaxshilangan shaharlar juda ko'p. Tadbir davomida 2022 yil yakuni bo'yicha yirik korxonalar orasida eng faol eksportyor, eng namunali brend, eng ijtimoiy faol korxona nominatsiyalari bo'yicha g'oliblar taqdirlandi.